Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, aziz teletomoshabinlar, efirda agar. Bugun biz dasturimiz davomida eng qiziqarli bo'lgan mavzuda so'z olib boramiz. O'zbekistonlik sportchilarning jahon arenalaridagi o'rni, yutug'i, natijalari haqida so'z olib boramiz. O'yinga jahon qarshi yanada yaqinroq va qulayroq joylashib oling, chunki sportga barchamiz qiziqamiz va hozirgi paytda o'zbekistonlik sportchilar aytilganidek jahon arenalarida sezilarli natijalarni qayd etib kelmoqdalar. Bugun suhbatimiz mana shu haqida bo'ladi. Avvalambor assalomu alaykum, barchalar studiyamizda xush ko'rdik. Yaqin kunlardan so'ng Paris shahrida 33-chi xalqaro yozgi olimpiada start oladi. O'zbekiston imkoniyatlarini qanaqa baholayapmiz hozir olimpiadada? To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, bu yil shu 26-iyuldan 11-avgustgacha Fransiyaning Paris shahrida 33-chi olimpiya o'yinlari bo'lib o'tadi. Hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi Sport vazirligi, sport federatsiya va assotsiatsiyalari va shu O'zbekiston Milliy Olimpiya qo'mitasi ushbu 4 yillikning eng muhim tadbiriga katta tayyorgarlik ko'rishmoqda. Hozir litsenziya musobaqalarini yakuniy bosqichidamiz. Hozir 3-4 ta sport turlaridan shu litsenziyalar taqsimoti bo'lib o'tadi va bunda ba'zi sport turlarida o'sha litsenziya musobaqalar ham bor. Lekin umumiy shu O'zbekiston sport delegatsiyasini 80-90% delegatsiyasi shakllantirib bo'lindi. Bu yerda kutadiganimiz har gal olimpiada o'ziga yarasha yangiliklar, o'ziga yarasha yangi kutilmalar bilan bizani xursand qiladi. Bu gal ham shundan mustasno bo'ladi. Bir nechta sport turlaridan ilk marotaba olimpiya litsenziyalari qo'lga kiritildi. Bular o'sha komandadan o'q otish, ayollar kurashi, suvga sakrash sport turlaridan ilk marotaba bizani sportchilar olimpiadada qatnashadigan bo'lsa, bir nechta sport turlaridan yangi rekordlar o'rnatildi. Mana sport gimnastikasidan 3 ta sportchi bo'lib qatnashishadi. Xuddi shunday taekwondodan ham 5 ta sportchi ushbu olimpiya o'yinlarida ishtirok etadi. Alohida aytib o'tish kerak, buni ilk marotaba futbol jamoamiz ham qatnashmoqda. Xuddi shunaqa bulardan katta yutuqlar, yana yangi zafarlar kutib qolamiz. Taqqoslaydigan bo'lsak, avvalgi olimpiya o'yinlariga o'zbekistonlik sportchilar nechta litsenziyani qo'lga kiritgandi-yu, bu galgi o'tkazilayotgan olimpiada o'yinlarida natija qanday bo'ldi? Farqi bormi? Hozir bu Parij olimpiadasi rekord bo'ladi, xudo xolisa litsenziyalar soni bo'yicha ham, unda ishtirok etadigan sportchilar soni bo'yicha ham eng ko'pi bo'ladi. Ya'ni shu oldingi Tokio, Rio olimpiadasidan ham ko'p sportchilar, ko'p litsenziyalar bilan ishtirok etiladi. Albatta, to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, 4 yillikning eng nufuzli turniri hisoblanadi olimpiada. Umuman olganda, mana shu olimpiya o'yinlari yoshlarga, sportchilarga nima beradi? Birinchi o'rinda. Olimpiada bu har qanday sportchining, har qanday sog'lom turmush tarzini rivojlantiruvchi insonning orzu havasi olimpiada ishtirok etish avvalambor. Har qanday sportchi, men shu bir marta hayotimda professional sportchi bo'lganim uchun olimpiada ishtirok etsam nufuzli o'rin olsam degan maqsad, asosiy maqsad. Demak, bu nima degani? Bu degani yoshlarni to'g'ri yo'lga solib, sog'lom turmush tarzi orqali yaxshi-yaxshi natijalarga erishish degani. Olimpiada o'zi-o'zi bu tadbirda ishtirok etish o'zi bo'lmaydi. Ungacha men hozir do'stim aytib o'tdilar, litsenziya olimpiadagacha bu litsenziya olish uchun bilasizmi, chelak-chelak ter to'kish kerak. Bu litsenziyani olish uchun qancha mehnat, qancha ustozlar, qancha mutasaddi o'rtoqlar ishlaydi. Litsenziya olgandan keyin olimpiadaga boradi. Olimpiadan orqasida olimpiada. Shunday bir katta bir tushuncha bo'lishi kerakki, bizlar aksariyat xalqimiz faqat fanatlar, professional sportchilar uni mavqeini, uni mohiyatini, uni borlig'ini tushunadi olasiz. Oxirgilarda do'stim ham aytyapti, litsenziyalar ko'paydi. Sababi nima men o'ylayapman? Sababi bunga albatta avvalambor yurtboshimiz e'tibori. Sharoitlarni ko'ryapmiz, sportchilarga ochiqligi. Shaxsan men sovet davridagi sportchi odamman. Masalan, men o'zim sambo, yunon rum, klassik, judo kurashi bo'yicha SSR sport bastlar. Lekin biron marta jahon chempionatiga chiqa olmaganman. Nega? Raqobat kuchli bo'lganmi? Raqobat kuchli emas. Mahallachilik kuchli bo'lgan. Ha.
ochiqni aytish kerak. Masalan, o'sha Sovet Ittifoqi Minskda 72-yil g'olibi bo'lganda men ishtirok eta olmagan. Mana shu boks, kurash, yakka sport turlariga oldin men shunday deb o'ylayman. Boshqa sport turlari orqali tayyorlab, masalan, suzish, gimnastika, yengil atletika uni bolani pishirib olish kerak. Bir-biriga bog'liq deysiz-da sport. Albatta, buni fundamenti. Mana shu birdaniga hozir boksyor chiqarib qo'yib tashlatirsangiz, boshqa yerda ikki dunyoda u ringga chiqmay qoladi, qo'rqib qoladi. Yoki biron bir kurashda qattiqroq brosok qilib qo'ysa qo'rqadi bola. Uni bizning murabbiylarimiz o'sha narsaga e'tibor berish kerak. O'zbekiston shunaqangi bir sog'lom xalq, shunaqangi sog'lom baquvvat xalqki, ular faqat tera bilish kerak zo'rlarni bo'ldi. Zo'rlarni terib oldin o'sha. Mana masalan bir faktni aytay sizga. Nima uchun Germaniya 60-70 millionlik xalq butun dunyo sportda larza keltiradi, zo'r rivojlangan. Chunki ularda jahon olimpiya chempion bo'lsa, birinchi mukofotni kim oladi, bilasizmi? Kim? Birinchi mukofotni mana shu bog'chada topgan murabbiyga berishadi. Shuni bog'chada bu topdi, maktabga bunga beradi keyin. Keyin institutda o'qitganga beradi, keyin bosh murabbiy. Bizlarda-chi, hamma qaymoqni bosh murabbiy terib oladi. Qani seleksiya? Hozir qanday? Hozir aytayapman, hozir ham bosh murabbiy. Qishloqlarda shunaqangi zo'r yigit-qizlarimiz bor. Qani endi unga avvalo bosh murabbiyimiz o'zi boy bo'lish kerak. Mana bola yoqdimi, unga uy joy qilib berib, sharoit qilib bersa bu bola yorib yoradi. Har tarafidan sog'lom baquvvat, oziq-ovqatning sharoiti. Men shunday deb fikrlamanda, olimpiada bizga chot bo'lish kerak emas. Qadrli do'stlar, albatta biz so'zimizni bejiz olimpiada bilan boshlamadik, chunki bir oydan so'ng aytilgandek Fransiyaning poytaxti Paris shahrida 33-chi yozgi olimpiada bo'lib o'tadi va aytilgandek O'zbekiston bir nechta rekordlarni urib qo'ydi bu olimpiadaga borish oldidan. Sport gimnastikasi bo'yicha birinchi marotaba O'zbekiston tarixida 3ta sportchi ishtirok etyapti bu olimpiadada. Bu natijaga qanday erishdik? Qancha yilda erishdik? Bu natijaga erishishimiz oson bo'lmadi birinchidan. Aslida o'zi olimpiadaga 5-talik litsenziya olish kerak edi. Buni omad deymizmi? Azgina natijamiz yetishmay qoldi. Keyin shunda ham bir sportchimiz olimpiadaga litsenziya oldi, Rasulbek. Keyin yana omad kelib, ikkita yana sportchimiz olimpiadaga yo'llanma oldi. Bunga erish aslida oson bo'lmadi. Bolalarni qiziqtirishiga ko'proq sababchi bo'lgan bosh murabbiyimiz Ravshanbek Mirzayev hammani bu yerda nafaqat sportchilarni, trenerlarni ham qiziqishini oshirdi. Ham federatsiya bunga yordamlashdi, ko'p-ko'p musobaqalarga qatnashdi. Shu natija orqali bolalar qiziqishi oshib, har bir sportchini men o'ylaymanki, birinchi maqsadi bu olimpiada deb o'ylayman. Yaqinda Oksana Chusovitina maktabi ochildi. Prezidentimiz tashrif buyurdi u yerga. Litsenziya olgan sportchilarimiz ham prezidentimiz bilan ko'rishdi. Menimcha ularga ham ancha motivatsiya bo'ldi bu narsa. Sportchilarimiz medal bilan qaytishni umididamiz. Albatta biz ham barcha o'zbekistonlik kabi bundan faqatgina xursand bo'lamiz. Umuman olganda O'zbekiston sporti deganda ko'z oldingizga birinchilar qatorida bo'lib boks keladi-da. Bokssiz hozirgi paytda, oxirgi yillarda O'zbekiston sportini tasavvur qilish qiyin. Boksimizda nima gaplar? 2016-yil Rio olimpiadasidan keyingi jahon chempionat, Osiyo chempionatlarida umumjamo hisobida birinchi o'rinni olyapmiz. 2016-yil. Rekinda birinchi o'rinni O'zbekiston. Ha, O'zbekiston. Hozir oldimizda nufuzli musobaqa olimpiada turibdi. Kecha o'zi Sochi shahridan 18 kunlik sport yig'ini mashg'ulotlarini o'tkazib keldik. Bugundan Toshkent shahrida sport yig'inimizni mashg'ulotlarini boshladik. Fransiyaga uchib ketib, 13 kunlik treningovkalarimizni Fransiyada davom ettiramiz. Oldindan borganligimizni yaxshi tomonlari ko'pda, chunki ob-havoga moslashish, keyin u yerda ham hozir bir 10 ta davlat olimpiada ishtirok etadigan davlat bokschilari keladi. Ular bilan treningovka jarayonida birgalikda mashg'ulot o'tkazsa ham bo'ladi. Birgalikda sparring davrlarini ko'rib, olimpiadaga
yo'l olamiz. Nechta litsenziya oldimiz bokschilarimiz? O'zi 7 ta vazn toifasi bor, 7 ta vaznda hammasi vaznda bokschilarimiz qo'lga kiritdi. 5 ta jahon chempioni ishtirok etyapti o'zi. Dunyo bo'yicha hozir 7 ta vaznning ichida 5 ta jahon chempioni bitta O'zbekiston bokschilariga nasib qildi, to'g'ri keldi. Chunki ularning ichida Bahodir Jalolov, Hasanboy Do'smadov, Abdumalik Xalakov, Ruslan Abdullayev, Asad Xo'ja Muydunxo'jayev iqtidorli bokschilarimiz, jahon chempion bokschilarimiz bor. Xudo xolasa olimpiadada ham oltin kutamiz ulardan. Xalqimiz duosi bilan yaxshi natija ko'rsatamiz. Hozir biz sport gimnastikasi desak, boksda ham rekordlar yangilabmizda. O'zi litsenziya olish jarayonlari qanday kechadi? Hamma sport turiga bog'liq bu, har xil. Misol uchun dzyudo oladigan bo'lsak, ular bir sikl, ya'ni misol uchun o'sha olimpiya sikli 4 yil davomida reyting musobaqalarida qatnashadi. Ya'ni u yerda o'sha Grand Prix, Jahon chempionati, Osiyo chempionati, har xil o'zini turnirlari bor. O'sha turnirga qarab ball yig'ib reyting to'planadi. Dzyudoda shunaqa, yengil atletikada shunaqa reyting. Misol uchun yakka kurashlarda ko'proq emas, boks, sport kurashlari lada ularda litsenziya musobaqalari bo'ladi. Ma'lum o'sha o'zi birinchi Osiyoniki, jahonniki har xil litsenziya musobaqalari bo'ladi. Ana o'shanda finalistga yoki birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rinni olganiga qarab o'sha litsenziyalarni taqsimoti bo'ladi. Shu ikki xil usulda asosan. Bu yigitga so'z bersak, natijalar qanaqa? Boks bo'yicha Osiyo va jahon chempioniman. Avvalambor muhtaram prezidentimizga, boks federatsiyamizga, olimpiya qo'mitamizga minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Shuncha musobaqalarda sharoitlar yaratib berishayotganiga va biz ham musobaqalarda faxrli birinchi o'rinlarda egallab kelmoqdamiz. Umumjamoa hisobida ham hozirda mana Toshkentda yig'inimizni boshlab oldik va akalarimizga 7-inchida Parijga yordamga ketamiz, xudo xolasa. Borasiz Parij shahriga. Bu sizga amaliyot bo'ladi to'g'ridan-to'g'ri. Tajriba. Xudo xolasa keyingi olimpiadaga. Bu yil 2028-yil ko'ramizmi sizni? Xudo xolasa ko'ramiz. Eng yosh tarkib bo'lganimiz uchun biz endi kattalarga o'tdik. Yosh tarkib. Necha yoshdasiz? 19. 19 yoshdasiz. Yosh tarkib bo'lib akalarimiz yordamga boramiz, xudo xolasa. Yangabod bazamizni bilsalaring kerak, o'sha sport bazamizni. Hozir u yerda 1000 tadan ortiq bokschilar bor. Hozirgi kunda. Bizda O'zbekiston chempionatini yutish bu Osiyo chempionatida finalga chiqishga teng bo'lib qoldi. Hozirgi paytda raqobat juda kuchli. Juda kuchli hozir raqobat. O'zbekiston boksi bizga raqiblar kerak emas, bizga yordam beradi. Faqat o'zimizni o'zbek bokschilari juda ko'p. Hozir Fransiyaga ham 3 tarkib bilan boryapmiz. Xudo xolasa endi keyingi olimpiadada ham zaxiramiz yaxshiligini aytib o'tsam bo'ladi. Umuman olganda hozirda jahon sportida qanaqa vaziyat? O'zbekistonlik sportchilarga o'xshab boshqa davlatlar sportchilari ham kundan kunga, o'yindan o'yinga ochilib kuchayib borayotganlari bordir. Shunaqa to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Hozir juda ham raqobat rivojlanib ketgan butun jahonda. Mana og'ir atletika bo'yicha misol uchun oldin Xitoy, Koreya, Yaponiya sportchilari faqat yengil vaznda bo'lgan bo'lsa, hozir og'ir vaznda ham juda kuchli raqobat qilishmoqda. Xuddi shunaqa oldin misol uchun Afrika qit'asidagi yoki o'sha Janubiy Amerika qit'asidagi sportchilar unaqa katta misol uchun anaqa raqobat qilisha olishmasdi. Misol uchun jahon sportchilariga, yevropalik yoki xitoylik sportchilarga hozir ular ham juda ham kuchayib ketishdi. Misol uchun Afrikadan ham, boshqadan ham, arab davlatlaridan ham sportchilar kuchli hisoblanishmoqda. Butun dunyoda hozir sport o'smoqda, ya'ni sport farmakologiyasi, sport meditsinasi o'sib bormoqda. Shu orqali sportchilarning natijasi ham yildan yilga kuchayib bormoqda va raqobatlashish yildan yilga qiyinlashib bormoqda. Lekin shu aytib o'tilgandek, bizda ham mana muhtaram prezidentimiz tomonidan yaratib berilgan sharoitlar va sportchilarimizni shu harakati, murabbiylarni shijoati bilan biz ham bu kuchli maydonda yo'qolib qolmaymiz. So'z boshini biz olimpiada bilan boshladikda, lekin sport faqatgina olimpiya o'yinlaridan iborat emas. Bundan boshqa ko'plab nufuzli turnirlar, nufuzli musobaqalar bor. Jahon chempionati, Osiyo chempionati, Grand Prix'lar. Bu musobaqalarda O'zbekistonning darajasi, o'rni, saviyasi qanday? Yutuqlarni eshitdingiz, murabbiylarni o'zlari to'g'ridan-to'g'ri shularni bilib ko'rib yurganligini
Bizani O'zbekistonda men bir narsani aytib olaman. Masalan, bulturgi musobaqadan qaraganda SNG o'yinlarida, misol uchun SNG o'yinlarida butun SNG davlatlari ishtirokida musobaqa bo'ldi, biz O'zbekiston oxirida ketyapti. Qanchalik bizning sportimiz, milliy sportimiz bor, olimpiadaga kirmagan milliy sportimizga kiritishga harakat qilyapti. Lekin shu daraja raqobatchi kuchiki, shu kurashimiz yo'q qilish uchun judo kurashi, parter deb kurashi yo'q qildi. Oyoqdan olishda yo'q qildi, bo'g'ishda yo'q. Xuddi o'zimizni o'zbek milliy kurashiga o'xshatib qo'ydida. Mana raqobatchilik. Shunchalik bizada o'zbekda ikkita milliy kurash bor. Ba'zi birovlar tushunmasdan milliy kurash deb faqat kurashda aytadi. Ilgari Buxorocha kurash derdi, Farg'onacha kurash derdi. Lekin o'zbekning ikkita milliy kurashi, kurash, belvoli kurash. O'sha keyin belvoli kurashga navbat kelganda trenerimiz Muhammadov Usmon yoshlar o'rtasida bo'lganda 14 ta oltindan 13 ta oltinni oldi. Hammayoq vohima bo'lib ketdi. Birdan O'zbekiston ko'tarilib ketdi. Juda ham yaxshi rejalar aytdilar, vazirliklar tomonidan e'tiborlar aytdilar, federatsiya tomonidan e'tiborlar aytdilar. Mana shunday e'tiborlar uzilmasdan kuchayib boraversa, kerak bo'lsa o'sha dunyodagi eng zo'r sportchi bemalol mana yaqqol bo'lib ko'rdikki bokschilarimizni. Yaqqol ko'rib turdi. Hech kam joyi o'sha dunyoni larzaga keltirgan kubinzlar ham qolib ketyapti-yu. Har qanday sport turiga yurakdan haligi ber durmasa o'zing ham yuragingni bersan murabbiy faqat berdi. Natija ber olasan. Sport yo'nalishlarida avlodlar almashinuvi qay darajada ketyapti? Mana hozir aytdilar, Angren shahrida Yangiobod shaharchasida 1000 dan ziyod bokschilar hozirda mashg'ulot o'tkazyapti deb aytib o'tdilar. Boshqa sportlardachi? Avlodlar almashinuvi qay darajada ketyapti? Avlodlar almashinuvi tabiiy jarayon. Bu sportda ham o'zi sportchini o'sha pikka chiqishi bor, keyin yana sifati bor. Xuddi shunaqa hozir O'zbek sportida ham o'ziga yarasha avlodlar almashinuvi bo'ldi. Buni misol uchun tennis misolida ko'rishingiz mumkin. Tennis sport turida hozirgi kunda o'sha reytingda o'sha yetakchilik qilayotgan sportchilarimiz hozir afsuski yo'q misol uchun. Oldin Denis Istomin misol qizlar Iroda To'laganova, Oqgul Omonmurodova kabi mashhur sportchilar bo'lgan, lekin shu ozgincha ommaviyligimi yoki boshqa sabablarmi shu sport turida misol uchun hozirgi kunda avlodlar almashuvi biroz oqsab qoldi. Yo, endi shu e'tiborimiz avlodlar almashinuvi sababiga hozir yosh sportchilar bor, kuchli sportchilar, lekin o'rtada uzilish bo'lib qoldi-da. Sal o'rtada uzilish bo'lib qoldi. Yana bir ikkita sport turlari bor, shu bo'yicha ham hozir ishlanmoqda va ulardan ham yaxshi natijalarni kutamiz Xudo xolisa. Hozir mana futbolda yaxshi avlod shakllandi. Aha. Yaxshi avlod shakllandi futbolda. Bu ham shu raqobat, shu sport turini ommaviylashishi, ya'ni keyin o'zimizning ichki chempionatimizni kuchayishi hisobiga kuchli sportchilar yetishib chiqdi va hozir ko'p sportchilarimiz legioner hisoblanib boshqa davlat, boshqa chempionatda ham o'ynashyapti. U yerdagi to'plangan tajribani shu milliy terma jamoamiz, olimpiya terma jamoasida o'zligini, shu mahoratligini ko'rsatishyapti. Yoshlarimiz, sportchilarimiz shug'ullanishi uchun moddiy texnik baza yetarlimi mamlakatimizda? Qanday? Mana musobaqalarga, Grand Prix'lar bilan, tashriflar bilan dunyoning ko'plab mamlakatlarida bo'lgansizlar-da, murabbiy sifatida, sportchi sifatida. Tabiiy jarayon kuzatasiz, raqibni, o'sha mezbon davlatning sportchilarini shug'ullanayotgan mashg'ulot joylarini ko'rasiz. Taqqoslash bu bo'ladi, bu aniq. Qanday bizda? Bizda boks, bitta boksni misol keltirsam, hech qaysi davlatdan bizni boksimiz qolishmaydi. Sharoit bo'yicha ham, sportchilarimizni kuchliligi bo'yicha ham hech qaysi davlatdan qolishmaymiz. Kuba, Rossiya, Yaponiya, Indiya, har bir davlat zubor yig'iniga keladi bizni bazamizga. Bazamizni ko'rib hayron qolishadi-da ular. Shu bazada shunday olimpiya chempion, jahon chempionlari bor deydi. Nega hayron qoladi? Sharoit yo'qligidan hayron qoladimi yoki sharoit juda yaxshiligidan hayron qoladimi? U zalimiz sharoit juda zo'r bo'lib ketsa ham sportchi dangasa bo'lib ketishi ehtimoli ko'p-da, yomon bo'lib zo'r bo'lib ketishi kam-da. Shuning uchun eng muhimi yorug'
issiq qishda, yozda salqin. Bokschiga kerakli hamma jihoz bor. Tog'li joy chalg'adigan narsa yo'q. U yerda internet juda past ishlaydi. Telefon internet past ishlaydi. Bu kamchilikmi, ustunlikmi? Bizga ustunlik u sportchiga, chunki tartib intizom vaqtida uxlaydi, vaqtida turadi. Keyin sportchi u yerda boshqa narsaga chalg'maydi. Mana bizga kelajagimiz, umidimiz nima deydi bunga? Sharoitlar qanaqa? Shug'ullanishga murabbiyim aytib o'tgandek. Qo'shilamizmi ustozning gapiga? Qanchalik qo'shilamiz? Har doim qo'shilaman. Qanaqa sharoit bo'lish kerak siz uchun? Sharoitlar yetarli. Umuman olganda mana hozir shug'ullanyapsiz, mana akalarimga niyat qilib men ham ketyapman, menga amaliyot bo'ladi deyapsiz-da. Umuman olganda u odam o'ziga bog'liq. Sharoitni o'zi yaratadi. Hozirda sharoitlarimiz yaxshi. Nimalar bo'lish kerak bokschi uchun? Mana kirdingiz xona. Aytaylik bu tomoni 10 metr, bu tomoni 10 metr. Hozir akamning gaplarini men bitta yana qo'shib qo'ymoqchiman. Bitta maqol bor-ku. Qorni to'q bo'ri ovga yaramas degan. Shuning uchun misol uchun idealni sharoit degan narsa baribir hammaga yoqishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin, lekin u ortiqchalik qilib qolishi mumkin-da sportchilar. Nisbiy tushuncha deysiz-da. Yo'q, endi anaqa fakt bilan aytishgan edi Akmal aka, balki siz ham eshitgandirsiz, Muhammad Qodir Abdullayev Olimpiya chempion bo'lishdan oldin trenovka qilgan zal o'sha har prilga sakraganda changib ketar ekan-da, butun zal changib ketar deyishdi. Keyin remont qilib berishdi, havasi zo'r bo'ldi. Shundan keyin umuman mashhur yaxshi sportchi chiqmadi deb endi aytishgan edi, shunaqa gaplarni eshitganmiz. Endi bu qanchalik anaqa rost asosga ega bilmaymiz. Aytmoqchi bo'lganim, o'sha yaxshi natija erishish uchun minimal o'sha talablarni, kerak bo'lsa qaysidir joyda maksimal talablarni ham beradigan sharoitlar bizda bor. Mana yildan yilga yangi zallar qurilyapti, yangi o'sha mashg'ulot obyektlari qurilyapti. Mana xabarlar bor, keyingi yili Toshkentda ilk marotaba yoshlar o'rtasidagi Osiyo o'yinlari bo'lib o'tadi. Respublika bo'yicha misol uchun bizda umuman velodrom yo'q edi. Hozir mana velodrom qurilyapti. Bu velosport sportini yanada rivojlanishiga hissa qo'shadi. Butun jahon andozalariga javob beradigan shu hamma zo'r chempionatlarni o'tkazib bo'ladigan suzish havzasi qurilyapti. O'sha hamma talablarni o'sha xalqaro suzish federatsiyasidan vakillar kelib o'zining normativlarini qo'yib ketishdi. Bu yerda ham yangi mana o'sha sal nisbatan oqsayotgan sport turi deymiz. Shu sport turini ham yana rivojlantirish uchun suzish, suvga sakrash, water polo suv sport turlarini rivojlantirishga hissa qo'shadigan yangi o'sha sport obyekti qurilyapti. Bundan tashqari jamoaviy sport turlarimiz bor. Bular voleybol, gandbol, basketbol, shu sport turlarini ham rivojlantirish uchun yana yangi sport inshooti qurilyapti. Bu hammasi shu aytib o'tilganimizdek, o'sha yurtimiz rahbariyati, prezidentimiz tomonidan to'g'ri olib borilayotgan siyosat, mana shu oxirgi yillardagi shu sport infrastrukturasini yanada rivojlantirishga qo'shilgan hissa deb o'ylayman. Mana yaqinda shu Bahodir Jalolov sport maktabi ochildi, Aksana Shusevitina sport maktabi ochildi. Bular ham hammasi shu sport yoshlarimiz yanada ko'proq shug'ullanib shu o'zligini eng avvalo olimpiada, jahon chempionati, osiyo chempionatlari ular 2-3 o'rin. Eng asosiysi shu sog'lom turmush tarzini o'tashligi. Muhammad Qodir Abdullayevni aytib o'tdingiz. Adashmasam, Muhammad Qodir Abdullayev mustaqil O'zbekistonning birinchi chempioni, olimpiada g'olibi. Nega ko'rmaymiz? O'tgan yili olimpiya kuni bo'ldi, yana boshqa tadbirlar bo'ldi. Muhammad Qodir aka keldilar. Andijondalar asosan professional boksga ham o'zlarining faoliyatlarini yurg'izotdilar. Toshkentda kelganlarni ko'rib turamiz. Hozir bokschilarga o'zlarini maslahatlarini, o'g'itlarini beryaptilarmi? Foydalanyapmizmi? Mana shunday afsonalar. Da, ustozimiz, akamiz, biz shogirdlarimiz xudo xolisa shu darajaga yetishini umid qilamiz. Juda kuchli bokschi bo'lganlar. O'sha davrni dunyo reytingida birinchida bo'lganlar. O'sha boksni hamma musobaqasini yutganlarda, shu kattalar o'rtasida bo'ladigan dunyo bo'yicha qaysi musobaqa bo'lsa hammasini yutgan o'sha davrda. Ko'p ko'rishamiz tadbirlarda, sportda, Yangiobod bazarimizda ham, ko'p yig'inimda ham kelib shogirdlarimga kerak bo'lsa men so'rab Muhammad Qodir aka shunaqa bir o'rgating deb o'zimga kerak narsalarni olaman. Shogirdlarimga ham o'sha narsalarni berib ko'p narsanidan foydalanamiz. Inson hayotida shubhasiz ustoz shogird an'anasi juda muhimda, qaysi soha bo'lmasin. Sportda ham shunday. Mana shunday afsonalarni
bizi yoshlarimiz, kelajaklarimiz qanchalik biladi, qanchalik taniydi hozir? Bizda boksga mana yoshlar kirib kelganida birinchi o'rin biz savol beramiz hammasiga. Yillar davomida boksni birinchi olimpiya mustaqilligimizdan keyin birinchi olimpiadada medalni kim, birinchi medalni kim olgan deb ko'p kishi bilmaydi. Uchrashuvlar, suhbatlar bo'ladimi? Shu bizni olimpiya paralimpiya kolleji markazida juda ko'p bokschilarimiz. Ana shu hozirgi 7 ta bokschilarimiz olimpiada boradigan bokschilarimiz ham o'sha yerda treningovka qilyapti. Uni kichkina 7-sinf, 8-sinf bolalar ko'rib, o'ziga motivatsiya olyaptida. Endi shu akalari shu zalda ringda shug'ullanyapti. U ko'zi bilan ko'ryapti. Shu shogirdimiz ham 2018-yil olimpiya kollejimizga kelganiga 40 kilo edi. 40 kilo bo'lib imtihon topshirdi. Imtihondan 3-chi bokschi bo'lib kirdi bu bola. Va 5 yilning ichida o'smirlar o'rtasida Osiyo chempioni, yoshlar o'rtasida 2 marta Osiyo chempioni, jahon chempioni va chiqqandan yoshlardan kattalarga o'tgandan O'zbekiston chempioni bo'ldi. Nechta kilo vaznda? 75 kilogramda. 75 kilo, 35 kilogram vazn orttirdingiz. Ha, 35 kilo, 40 kilodan 75 bo'lib. Endi bizni kollejimiz, davlatimizni berayotgan, prezidentimizni berayotgan e'tibori juda semirtirib yuboryapti sportchilarni deng. Semirtirish o'sadigan bo'ladi, o'sayapti bu. Shunga hozir kollejga kirdi, kollejdan Osiyo chempioni bo'lib institutga yo'llanmani oldi. Endi bundan yaxshi yana nima kerak-da? Institutni bitiradi, xudo xolasa ishga kiradi, oilasini boqadi, vatanimizga xizmat qiladi. Qani nima kerak bundan yaxshi yana sizga ayting mana. Nima kerak yana? Sharoitlar yaxshi. Xudo xolasa. Mana ustozingiz aytayaptilar, mana grant asosida oliygohga qabul qilindingiz. Mana jahon chempionati bor sizda. Yana nima kerak sizga? Oldimizga qo'ygan maqsadlarimiz bor. Hamma sportchini birinchi kelgandan, yoshlikdan beri o'zim shug'ullanib kelaman. Olimpiada chempioni bo'laman deb. Va o'ylaymanki, hamma sportchini orzusi shu. Hop, oldingiz olimpiada chempionligini. Biz xursand bo'ldik, muxlislik qildik. Ha. Undan keyingi maqsadlar qanday? Undan keyingi maqsadlar professionallarda o'zimizni jahon arenalarida o'zimizni ko'rsatish. Bahor Jalolov, Murodjon Xodaliyev akalarimizga o'xshab. Mana hozir aytyapmizda, mana sportchiga juda katta e'tibor berilyapti. Moddiy tomonlama ham qo'llab-quvvatlanyapti. Namuna o'rnak bo'lsin deb yutuqlarga, natijaga erishgan sportchilarimizda hujjatli filmlar yoki mana maktablar ochilyaptida, bu sportchilarni kibrlanib ketishiga, yo'lini yo'qotib qo'yishiga sabab bo'lib qolmaydimi? Endi baribir tanganing ikki tomoni bor-da. Yo, sabab bo'lib qolar. Endi murabbiylarga ko'proq vazifa tushadi. Ularni nazoratga olishni kuchaytirish kerak. Chunki biz mana zuborlarda Hasanboy Bahodir Jalolov yoshi katta bo'lganida, oilasi bo'lganiga qaramasdan bosh murabbiyimiz To'lqin Qilichev har kuni telefonlarni yig'ishtirib olinadi. 9dan keyin telefonlarni yig'ishtirib, yulduz bo'lsang o'zingga deb. Ha, hammasi tartibga bo'ysunsang, shug'ullan, bo'lmasa izingdan boshqa bokschi, kuchli bokschilar turib, xohlasang. O'sha raqobat bo'lgan joyga tartibni tuzim ham kuchayadi. Xohlasangiz ham xohlamasangiz, bir kun, ikki kun mashg'ulot qilmasangiz, sizni izingizdan ikkinchi raqamli bokschi bir o'tib ketishi ehtimoli ko'proq. Shuni u bolalar, bokschilarimiz o'zi biladi bu narsani. Shuning uchun tartib intizom birinchi o'ringa qo'yiladi. Trener, murabbiylar, ota-onalari bilan biz aloqadamiz. Uyga borganda ota-onalari bilan va birinchi murabbiylari bilan aloqada bo'lib, uyga viloyatlarda ko'p bokschilarimiz viloyatni bokschilari, viloyatga borganda murabbiylari bilan ota-onalari bilan aloqada bo'lib, tartibni ushlashga harakat. Doim nazoratda bo'ladi. Doim nazorat. Qachon o'zini hayotida yashaydi sportchi? Xudo xolasa olimpiada chempioni bo'lib, vatanimizni bayrog'ini balandga ko'tarsa, ke o'sha tizimga kirib, hayoti eng yaxshi to'g'ri hayot shu ekan deb ketaveradi. Sportchi ko'plardan voz kechadi. Sportni yig'ishtirib bo'lgandan keyin to'yxonaga bo'lgana yurish mumkin. Qachon yig'ishtiradi sportchi sportni? O'shanda ham yurmaydi, chunki shogirdlar kelyapti. Murabbiylik o'tadi-da. Qoniga sinib ketgan harakat, sinib ketgan nomiga emas-da chunki. Yillar davomida rejim, bir xil harakat, bir xil mehnat, natija. Odam o'zi o'tirolmaydi, betaraf bo'lib o'tirolmaydi murabbiylar. Qara, sal bo'shashib qolgan, sen mayning bo'shashib qani 5 kilometr yugurib ketchi. Mashhur sportchimiz aytadi-ku, men 1000 ta usul bilgandan qo'rqmayman, bitta usulni 1000 marta qaytargandan qo'rqaman deydi. Agarda shu usulni qaytarmasa, u natijaga erisha olmaydi-ku.
quruq hammasini bilib olganman. O'shani qaytarish natijasi organizm shunga keltiradi. Qayoli miyasi ishlab chiqquncha qo'l borib kelish kerak. O'rtoqlar to'g'risini aytish kerak. Bizada ommaviylik baram unchalik emas. Hozir mana bular aytyapti, oxirgi payt boksyor kuchayguncha 1000 tadan sportda bo'lyapti. Undan ham kuchaytirib ketsa bo'ladi. Faqat o'z boksda 1000 tadan bo'lyapti deydi. Bizada masalan shu darajaga menga juda alam qilardi. Ko'p yillar oliy o'quv yurtlarida jismoniy tarbiya darsini olib qo'ydi-ku. Yo'q oliy o'quv yurtlar. Bir ikkita mutasaddi o'rtoqlarga yo'qmi dedi-da deputatlarga. Masalan, o'shalar ichida terrorchi osonroq bo'lar dedi. Masalan, bunday qarangiz, mana 6-tamiz, 6-tamizda bir yerda bo'lib tursa, darrov terib olasiz. Sen bular qoldi deb ketaveradi. Qiynalmay yurmaysiz. Masalan, rayon birinchiligi bo'lyaptimi? Men bilmayapman. Viloyat birinchiliklari yo'q. Respublika birinchiligi bo'ladi endi majbur. Protokol tuftoy qilib keladi, o'g'ri nomiga bo'lyapti. Vijdonan yondashmayapti trenerlarimiz. Agar o'sha narsalarni bunday muntazam ravishda rayon, viloyat chempionatlar o'tkazib, har bir sport turidan keyin respublika o'sha o'tganlik protokol orqali o'tkazsa, sportimiz hozirdan yana bir karra baland bo'ladi. Ota-ona bor, men bu pul tryuga bor deish kerak emas. O'zi borib o'rnak bo'lishga. Bekarga aytmaydi, qush inida ko'rganini qiladi deb. Yoni turib mashq qilish kerak, o'rnak bo'lish kerak. Bola intilib-intilib o'shanaqa tushadi. O'shaning uchun ota-onamizga bog'liq. Bolalarni ota. Keyin murabbiyga bog'liq sportchining yetishishi. Keyin uje mutasaddi organlarimiz vazirlik bu yoqni uje olib chiqib ketaveradi, tortib ketaveradi. Ana olimpiada. Ko'p bora aytyapmizda, hozir o'zbek sporti rivojlanyapti O'zbekiston. Albatta, biz jismoniy mehnatga shubhamiz yo'q. Yaxshi murabbiylar bor ekan, sportchilarimiz doim olg'a intiladi. Aqliy mehnatchi. Ilm, salohiyat, aql, ong, idrok. Bu tomonlama ham ta'lim berib, o'qitib, ongni rivojlantirilyaptimi sportchilarni? Mashg'ulotlari bo'lmagan payt institutga, kollejimizga fanlarini o'qituvchilari bilan ko'rishib, vazifalarini olib, o'shalarni takrorlaydi. Telegram orqali onlayn darslarga kiradi. Mana institutdagi o'qituvchilar, kollejimizdagi o'qituvchilar bilan ham aloqadormiz. Bitta bolamiz bitta vazifani qilmasa, bizga xabar berishadi. Biz bu yerda nazorat olib, vazifalarni bajartiramiz. Chunki bilimsiz sportga yaxshi natija ko'rsatish juda bo'sh ishlamasa juda qiyin. Endi faqat to'g'ri kuch bo'lgani bilan miya ishlamasa boksga bu juda yomon. Nima hamma sportda? Ha, endi hamma sport boksni nazarda bo'lsa, ularga qo'shilib o'taman, uzr. Hozirgi kunda shu tomonlama ish olib borilyapti sportchilarga. Birinchi navbatda hozirgi kunlarda sportchilarimizga nima kerak? Til. Chunki sportchilarimiz jahon arenalariga chiqyapti. Jahon arenalarida til bilmagan sportchi u bilmaydi ishtimoqa gapirilyapti. Nima gapirilyapti u yerda, nima qilinyapti u yerda bilmaydi. Shu borada hozirgi kunda ish olib borilyapti. Bekarga akademiyalar ochilmayapti. Bu akademiyalardan birinchi navbatda ingliz tili, xorijiy tillarda, koreys tili, xitoy tili, fransuz tili, nemis tillari o'rgatilib boriladi u yerda. Agar u yerdan zo'r sportchilar yetishib chiqmagan taqdirda ham kuchli til biluvchi trenerlar, murabbiylar nimalar yetishib chiqadi u yerda. Keyin ko'pchilik yurtdoshlarimiz aytadida, sportchilarimizga muomala madaniyati yetishmaydi deyishadida. U noto'g'ri gap, kim unaqa degan bo'lsa. Haqqoniy sportchilar juda sabr toqatli. Bekalar sakravermaydi. Og'ir, bosiq bo'ladi. Hayotda ham ko'rdim. Shu vaqtgacha men shu vaqtgacha qancha urushgan birinchi qo'l ko'tarmaganman. Shaxsan o'zimni ola olsam agar. Qo'shilmaymiz-a bu fikrga. Men umuman masalan sportchi bo'lib, hozir men murabbiyman, sportchi ka professional sportdan chiqib ketdim desam ham bo'ladi. Lekin sportchilar haqida bunaqa fikr umuman yarashmaydi ham, kelishmaydi ham bo'lmaydi degan gapim. Professional sportchi juda muammolali, tarbiyali bo'ladi. Nega ishonch bilan aytyapmiz? Chunki o'zimizni ko'z oldimizda jahon chempionlari, olimpiya chempionlari, chunki shunaqa vaziyatlari bo'ladi. Mana Bahodir bilan musobaqalarga safarlarda Hasanboylar bilan yuramiz. Masalan, aeroportlarda o'tursak, rasm tushishga 5-6 marta keladi bir kishi. O'sha yerda bir og'iz gapirmasdan qo'li ko'ksida turib 5-6 marta tushadi. Tarbiya soat o'tiladimi sportchilarga? Chunki ha, murabbiylar tarbiya soat bo'ladi albatta.
Mesela ben kuraşlarken de zalgı tazım kuras oldum. Zalgı işine kuras, tazım kılıp, asalamayı kırıp, rakibizgi tazım kılas. Bu terbiye emez mi? Orçı gapsız kurtarmıyor. Bitti, ikide çıkıp kaladı, o bulan bütün hamma sporcu tiyle bulmaydı. Albatta murabbiylerimiz, herkese sportu bulmam, katta sportta, bu geçeyen murabbiyler terbiye bir saat uyutan albatta. Albatta bir hatıra bitti, burayı da ikide usuz bulmaydı. Fakat o unda robot bo'lib qoladi-yu. Tarbiyasiz bola uzoqqa bormaydi-da. Sport yo'nalishlarida ham o'quv qo'llanmalar darsliklar bormi? Yo faqatgina murabbiy o'rgatadimi? Yo, bizda uslublarni, san'atni qo'llanmalar darsliklar bormi? Adabiyotlar juda ko'p. Mustaqil shug'ullansa bo'ladimi yurtdoshlarim? Mustaqil bo'lmaydi. Nega? Professional sportchi bo'la olmaydi, chunki kitob bilan ko'rib o'zi professional darajaga yetisha olmaydi. Murabbiy u professional boshni o'tib biladi. Mayli u xalqaro maydonlarda kuch sinashmasin. O'zi uchun mustaqil salomatligi uchun shug'ullanish uchun o'quv qo'llanmalar darsliklar bormi? Yo'q, o'shanda ham murabbiylar bilan maslahatlashib qilsa o'ziga sog'lig'iga ham foyda bo'ladi. Chunki bilmagan holatda ko'paytirib yuborish mumkin. Birinchi kundan mashg'ulotda u ustoz bilan maslahatlashib, bir oy, ikki oy, uch oylab qatnashib, keyin o'zi mukammal o'rgangandan keyin o'zini xohishi bilan o'zi xohlagan vaqtda o'zi trenirovka qilishi mumkin. Lekin professional sportchilar emas faqat. Havaskorlar o'zi uchun qiladiganlar. Mana biz sport sog'lik garovi deymizda, faqatgina sport boksdan iborat emas, masalan, atletika bor, yugurish, umuman boshqa sportlarda hayotga, turmush tarziga to'g'ri keladigan, sog'lom turmushni yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan yurtdoshlarimiz uchun shug'ullanish mumkin bo'lgan sportlarni, o'quv qo'llanmalarini, video qo'llanmalarini chiqarsak, qanday natija beradi? Yo, bormi? Bor bu narsa. Respublikamiz hududida Olimpiya va Paralimpiya zaxiralari kollejlari bor. Undan tashqari Chirchiq shahrida jismoniy tarbiya va sport universiteti bor. O'sha yerda bu har bitta sport turi bo'yicha alohida kafedralar bor va o'sha kafedralarda bizani professor, dotsent o'qituvchilarimiz bor. Ular amaliyotda shu sport federatsiyalarida, Milliy Olimpiya qo'mitasida, sport vazirligida o'tashgan juda ham kuchli mutaxassislarimiz bor, kitoblar yozishgan. Sohani ichidagilar biladi qayerga murojaat qilishni, qanday shug'ullanishni. Aytayapmiz, O'zbekiston 37 million aholi bor. Kimdir shug'ullanishi kech qolgan. Kimdir vazn tashlash uchun shunchaki o'zining salomatligi uchun shug'ullanmoqchi. Lekin uni aytaylik bir murabbiyga murojaat qilishga, yoshlar kabi shug'ullanishga vaqt yo'q yoki imkoniyati yo'q. Ana shunaqa paytlarda video qo'llanmalardan foydalangan holat hozir 21-asr. Taraqqiyot asri. Hamma narsa rivojlanyapti, ayniqsa raqamli texnologiyalar, internet rivojlanyapti. Mana hozir ijtimoiy tarmoqlarda ko'ryapmizda, sportchilar blogerlik qilyapti. Og'ir atletika bo'yicha, tosh ko'tarish bo'yicha yoki boshqa yo'nalishlar bo'yicha. Nega biz tanigan sportchilar, biz sevgan, biz muxlislik qiladigan sportchilar onda-sonda, mayli, bo'sh vaqtlarda mana shunday videolar, qo'llanmalar chiqarmayapti xalq uchun? Chiqarishyapti. Mana misol uchun gimnastikachi Asal Sapirbayeva bor. Ko'rgan bo'lsangiz, u gimnastikadan chiqqan, inchonga biza bilan borgan Osiyo o'yinlarida hozir eng katta blogerlardan bittasi. Misol uchun o'sha pandemiya paytida dzyudochimiz Davlat Bomarov to'g'ri nafas olish bo'yicha o'zini master-klassini o'tgan edi. YouTube'ga video qo'ygan. Demak, bu yo'lga qo'yilgan. Yo'lga qo'yilgan, bu tabiiy. Bu misol uchun buni kimgadir buyruq berib, "Sen shuni qil, mana shunaqa qilishing kerak" desiz, bu katta kutilmalarni olib kelmaydi. Odam sportchilar o'zi, sportchi o'zi qiziqib o'zi shuni sizga ustida ishlab qilsa, mana sport faoliyatini tugatgan Asal Saparboyev qildi va ishonchli chiqdi, o'ziga ham foyda bo'ldi, jamoatchilikka ham foyda bo'ldi. Bokschi, biz sevgan bokschilarda qachon ko'ramiz mana shunday qo'llanmalarni, yo'riqnomalarni berishsin. Xudo xolasa sportini tugatgandan keyin murabbiylik sohasiga kech bo'ladi bunda. Albatta, sport sog'lik garovi mana shunday mashhur sportchilarni sportga targ'ib qilishi menimcha xalq orasida bu sezilarli natija beradi-da bu. Beradi. To'g'ri aytasiz, mana hozir mana o'g'lim taekvondoga boradi, qizim gimnastikaga boradi. O'zim borib, olib kelaman, bir xillarni ko'raman. Bo'sh joy yo'q-da, hamma zalda shug'ullanishadi. Yoki kattalar o'rtasida, misol uchun, zallar bor. O'tgan borsangiz, o'tda ham odam
yoki ekoparkga ertalab boring, yosh katta ayollarimiz bormi, erkaklarimiz bormi atrofida yugurib yurishibdi. Menimcha oxirgi shu 5-6 yil ichida sport ommaviyligi mana shu keskin oshdi. Oshdi. Hozirda O'zbekiston sportini rivojlantirish bo'yicha qaysi davlatlar bilan qaysi sport yo'nalishlari bo'yicha hamkorliklar yo'lga qo'yilgan? Oxirgi yillarda Xitoy, Rossiya, Belarusiya, yaqindagina mana Bahrayn bilan shu o'zaro anglashuv memorandumlarini imzolaganmiz. Bunda shu asosiy bizda qiziqtiradigan narsalar sport meditsinasi va farmakologiyasi. O'zaro o'quv mashg'ulot yig'inlarini o'tkazishga qaratilgan yo'nalishlar bo'yicha hozirgi kunda birgalikda ishlamoqdamiz. Shu bundan tashqari yana boshqa Yevropa davlatlari Yaponiya, Koreya bilan oldindan shu o'zaro anglashuv memorandumlarimiz bor. Shu soha bo'yicha ishlanmoqda. Qaysi sport yo'nalishlari bo'yicha? Ko'proq bizda ularni bizdan so'raydigani boks, sport kurashlari, dzyudo. Biz ulardan jamoaviy sport turlari, suzish, yengil atletika bo'yicha o'zaro hamkorlikni ular bilan birga bizda nisbatan kamroq rivojlangan sport turlarini yanada rivojlantirishni ular bilan birgalikda ishlamoqdamiz. Sizdan ugina, bizdan bugina bo'ladi-da. Osiyo Olimpiya kengashi bilan misol uchun oxirgi 2 yilda katta xalqaro sport seminarlarini tashkil etdik. Misol uchun sport kurashlari, taekwondo, boks, dzyudo bo'yicha o'sha chet ellik trenerlar suzish bo'yicha chet ellik trenerlar, chet ellik hakamlar kelib seminarlar o'tkazishdi bizani sportchi trenerlarimizga. Yaqindagina o'tgan yili hokkey bo'yicha katta shunaqa o'quv mashg'ulot yig'inlarini tashkil etdik. Hozir O'zbekistonda qaysi sportni ommalashuvi boshqa sport turlariga qaraganda nisbatan sustroq? Endi hozir qaysidir sport turiga kelsam, o'sha sport sohasida ishlab yurganlar xafa bo'lib qolishadi, shuning uchun savolingizni ochiq qoldira qolaylik. Sport gimnastikasini rivojlantirish borasida qaysi davlatlar bilan o'zaro hamkorlik, tajriba almashinuvlar bo'lyapti? Endi kelajakdagi rejalarimiz qanaqa? Ommalashuv qanaqa bo'ladi bu sport turini mamlakatimizda? Hozirgi kunda ko'proq bolalarimiz Gruziyaga boryapti, Armeniyaga boryapti. Nimaga u davlatlarga ko'proq boryapti? Armanistonda oladigan bo'lsak, u yerda tarixi bor gimnastikani. Gimnastikani rivojlanganini biz bolalar borib ko'rib, tarixni qiziqib, u o'ziga o'rganish olyapti u yerda. Tajriba oshirib kelyapti. Keyin ko'p musobaqalarga qatnashyapti. Har oyda har xil davlatlarga musobaqalarga boryapti. Endi hozirgi kunda ko'proq bizga motivatsiya berayotgan sportchilardan Oksana Chusovitina 49 yoshda, men o'ylaymanki, bu menimcha bunaqa sportchi hali beri chiqmasa kerak, lekin umid qilamiz. Oksana Chusovitina bu safar Parijga. Nega biz ko'rmaymiz Oksana Chusovitinani? Bu juda baliga kitobga kiritilgan, bu yoshda gimnastikada umadi shug'ullanishmi? Bular hali bitayapti musobaqalarni. Lekin men Oksana Chusovitinadagi odamni hali ko'rganim yo'q. Gimnastikachi uzoqqa bormaydi. Borsa 30 yoshga boradi yo 33 yoshga. Bu 49 yosh, lekin hozirgi kunda u to'xtatib qo'ymayapti karyerasini. Murabbiylik qilyaptilarmi? Murabbiylik ham qilyapti. Keyingi olimpiadaga xudo xolasa yana O'zbekiston nomidan borish niyati bor olimpiadaga. 4 yillik eng nufuzli turnir deyapmiz olimpiadani. Sportchilar moddiy tomonlama ham yaxshigina rag'batlantirilyapti va albatta bu qaysidir ma'noda sportchilar uchun motivatsiya bo'ladi. O'sib kelayotgan yosh avlod uchun ham bir motivatsiya, o'ziga xos bir ko'tarinkilik, bir intilishni uyg'otadi-da. Bir tomondan bu yaxshi, ikkinchi tomondan jamoatchilik orasida ham bir noroziliklarni, tanqidlarni keltirib chiqaryapti. Shuncha pulni qayerdan olyapti? Budjet mablag'laridan mukofotlanyaptimi bu sportchilar degan fikrlar, savollar yo'q emas. Hozir mana shu savolga oydinlik kiritsak. Sportchini faoliyati misol uchun boshqa soha, misol uchun o'zim ham hozir sport bilan shug'ullanib boshqa sohada davom etayotgan bo'lsam, ular yil davomida misol 50, 60 yosh, pensiya yoshigacha ishlash mumkin. Sportchilarning hayoti, sportchilik faoliyati 10 yil, 15 yil bo'ladi.
Bu şu 10 yıl 15 yıl davrida bu hamma narsadan voz kechadi. Ya'ni oilasidan ham, uni o'zini bola chaqasidan ham etilyapti, telefonini olib qo'yiladi, u bilan gaplashmaydi. U hamma misol uchun maktabga otasi olib borsa, misol uchun o'g'lini yoki qizini yoki akasi olib boradi yoki adasi olib boradi yoki ukasi olib boradi. Chunki u har doim sportda, har doim o'quv mashg'ulot yig'inida, har doim musobaqada. Masalan, 365 kunidan sportchi 300 kunida trenirovka qiladi. 60 kunida, 65 kunida sal o'ziga dam berishi mumkin, boshqa qilish mumkin, lekin 300 kunida, 340 kunida tinmaydi. Shunaqa 10 yillik, 15 yillik faoliyatida u qanaqadir nimagadir erishib olish kerak, nimagadir o'zini jamg'armasini jamlab olish kerak. Keyin biz shu ko'rayotganimiz bu eng birinchi nomerlilar, ya'ni o'sha eng sportda katta yutuqga erishganlar. Bitta o'sha olimpiadaga 4 yilda bor yo'g'i 7 ta dona bokschi boradi. 1000 ta bokschi turnirga qatnashadi. Ya'ni 2-chi, 3-chi nomer, undan keyingi boshqa sportchilarimiz unaqa katta pul, unaqa katta narsa yo'q. Ya'ni ularga shu motivatsiya beradi. Men ham shunaqa natija ko'rsam, shunaqa narsa qilaman degan. O'tgan pullarni ham 100% endi bu sohada bo'lganim uchun emas, shu ularni qiyinchiligini ko'rganim uchun aytmoqchiman. Shu ularni murabbiyligi, boshqaligi qanaqa qiyinchiligi ko'rganligi uchun aytaman. Shu sababli ularga menimcha o'zini oqlaydi deb hisoblayman. Qaysi mablag'lar hisobiga rag'batlantiriladi? Bu san'atkorlar orasida ham e'tirozlar bo'ldi ijtimoiy tarmoqlarda. Yo'q, endi bilmadim. Endi hamma o'zini qarichiga qarab o'lchaydi, qarichiga qarab fikrlaydi. Bu bizda bir sport homiylik qiladigan bor. Eng katta shu homiyimiz prezidentimiz. Sportni rivojlantirish borasida respublikamizni hududlari, tumanlarda shart-sharoitlar qanday? Yetarlimi? Misol mana boksdan murabbiysiz, boksni ko'rib kelyapsiz-da. Boksga nima kerak? Hozirgi kunda ko'proq o'zingizlar ham bilasizlar, mushuk, zal, yorug'lik, toza havo sharoiti kerak. Endi bu yerda hamma sport, boshqa sportlarda oladigan bo'lsak, biz bilmaymiz. Velosportga nima kerak? Suzish havzasiga nima kerak? Gimnastikaga nima kerak? Hamma sportni hozirgi kunda mana prezidentimizga rahmat, astalik bilan to'g'rilanib boryapti bu narsa. Birdaniga ham yo'q to'g'rilanmaydi. Astalik bilan to'g'rilanib boryapti. Oldin bizda Toshkentda bunaqa sharoitlar yo'q edi. Astalik bilan qurdi mana. Germaniyadan, chet davlatlardan ishlaydigan snaryadlarni olib kelib beryapti. Endi mana keyingi yilgi plani 3ta viloyatda yangi xuddi shunaqa Toshkentga qurilayotgan zallardan yana 3ta zal qurish. Sekin-sekin menimcha rivojlanish yaxshi bo'ladi. Qadrli do'stlar, aziz teletomoshabinlar, bugun biz agar ko'rsatuvida eng muhim va hozirgi paytda shov-shuvlarga sabab bo'layotgan sport sohasi haqida gaplashdik. Aytib o'tilgandek, bir oydan so'ng 33-chi yozgi olimpiada bo'lib o'tadi Fransiya poytaxti Paris shahrida. Siz, biz, barchamiz, barcha o'zbekistonliklar mana shu Paris 2024 olimpiadasi ketayotgan sportchilarimizni qo'llab-quvvatlaymiz va aytilgandek, respublikamizda sport sohasi boshqa sohalar kabi rivojlanmoqda, qadrli do'stlar. Bu mavzu birgina ko'rsatuv bilan tugatadigan yoki o'rganadigan mavzu emas. Biz dasturlarimiz davomida, qolaversa, telekanalimiz orqali efirga uzatilayotgan boshqa ko'rsatuvlarda ham albatta sport sohasiga to'xtalamiz. Hozircha xayrlashamiz. Salomat bo'ling.